Assalomu alaykum aziz obunachilar va aziz yurtdoshlar. Va bizni kuzatayotgan butun o'zbek, tojik, qirg'iz, turkman, qozoq va boshqa qardoshlar. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni esingizdan chiqarmang va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Bu sizga bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi azizlar. Azizlar, bugün gaplashib o'tadigan mavzuimiz bu ommabop mavzu ve hozirgi kunda juda ham ko'p shu ishni qilishyapti ve afsuslanishyapti. Bu mavzu homilani dorilar yordamida olib tashlash. Ha azizlar. Bu hozirgi kunda eng og'riqli mavzulardan bittasi bo'lib, eng yomon joyi bu uyda dorilar yordamida homilani tushirish. Bu juda ham yomon hodisa va o'limgacha olib kelishi mumkin. Bugun shu haqida gaplashib o'tamiz. Kanalda bo'lmasangizlar, ketdik. Ha azizlar, bugungi kunda eng og'riqli nuqtalardan biri bu dorilar yordamida uy sharoitida. Stansionarda emas, uy sharoitida bolani, normal rivojlanib kelayotgan bolani olib tashlash. Bu eng bir jirkanch va yomon hodisalardan bittasi, ya'ni normal o'sib kelayotgan homilani tushirish, ya'ni dorilar yordamida tushirish. Buni hozirgi kunda uyda qilishyapti ko'pchilik va eng yomon asoratlarga ham olib kelyapti. Bugun sizlar bilan eng yomon asoratlari, ya'ni dorilar yordamida homilani tushirishning asoratlari haqida aytib bermoqchiman. Azizlar, bu birinchi navbatda qayt qilish, qoron sohasida og'riq, arterial qon bosimining ko'tarilib ketishi, immunitetning pasayib ketishi, allergik reaksiyalar, ya'ni shu dorilarga allergik reaksiya berishi mumkin. Keyingisi bu diareya, ya'ni ich ketish, hayz siklining buzilishi. Bu albatta, hayz siklining buzilishi normaga kirish juda ham qiyin bo'ladi. Keyingisi gormonal o'zgarishlar. Ha, bu gormonal o'zgarishlar butun organizmni ishdan chiqarib yuborishi mumkin. Bu albatta o'zboshimchalik bilan medikamentoz abort qilish natijasida kelib chiqishi mumkin. Endi bu yoqda eng qiyinlari hayot uchun xavfli asorati bu albatta massivni kravatishenya, ya'ni qon ketish. Albatta, bu qon ketish bilan juda ham yomon asoratga duch kelishingiz mumkin. Kerak bo'lsa, onani hayotini saqlab qolish ham qiyin bo'lishi mumkin. Agar o'z vaqtida ginekologga, vrachga uchrashmasa. Keyingisi bu bepushtlik. Xazlar, yaxshi eshitdingiz, bepushtlik. Hozir medikamentoz abort bilan uy sharoitida bolani tushira turib, keyinchalik bepushtlikka ham uchrab qolish ehtimoli yuqori. Shuning uchun azizlar, sizlardan iltimos va maslahatim sizlarga bir ishni qilishdan oldin albatta yaxshilab o'ylab qiling, keyin afsuslanmasligingiz uchun. Agarda shu ishni qilgandan keyin ham siz boladan qutulmoqchisiz, ni в коем случае hech qachon buni uy sharoitida qilmangizlar. Albatta, ginekologga uchrashing va stansionarda yotib, u yerda albatta sizlarga ginekologlar hech qanday asoratlarsiz va albatta sizni sog'-salomat abort qilib uyingizga yuborishi mumkin. Azizlar, sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling. Bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz va albatta kanalimga a'zo bo'lish esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan doktor Sabir bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.